Tort toifa insonlardan uzoqroq yuring. Birinchi toifa insonlar bu g'ibatchi insonlar. Agar siz atrofingizda g'ibatchi, kerak-kerak emas odamlarni har kuni bahs qiladigan insonlar bo'lsa, sizni bu charchatadi. Ikkinchi toifa insonlar esa manipulyator. Haddan tashqari sizni boshqarishga, haddan tashqari o'zini talab va shartlarini qo'yishga va sizni xolijoningizga qo'ymaydigan insonlar bo'lsa ham, sizni rivojdan, o'sishdan to'xtatadi. Uchinchi toifa insonlar esa energetik vampir insonlar bo'ladi. Ya'ni ular doim sizni urishib, janjal qilib, kerak-kerak emas narsaga sizni energiyangizni so'radigan insonlar ham mavjud va bunday insonlardan ham uzoq yuring. Va oxirgi toifa insonlar esa tanqidchi. Haddan ziyod sizni tanqid qilib, kritika qilib, sizni xolijoningizga qo'ymayotgan insonlar bo'lsa ham, bunday insonlardan uzoq yuring. Tort toifa insonlar bu sizni juda ham haddan tashqari charchatadi va rivojdan to'xtatadi va bunday insonlar bilan aloqani uzganingiz ma'qul. Chunki borib-borib siz ham mana shunday insonlarga aylanib qolmaslik uchun ham ulardan uzoq bo'lishga harakat qiling.